Mening kasalligim vitiligo kasalligi bilan kasallanib edim. Kasallangan vaqtim 7-8 yil bo'ldi. Hozir ko'p kompaniyalar dorilarni ichdim. Uncha rezultat bo'ladi edi, ozgina bo'ladi edi. Buni darini ichganlar 6 kun deganda ta'sirini sezdim. Kompaniyaning darisi magniy vodorod degan dori ekan. H2O deb aytiladi ekan. Shuni ichganlar yaxshiman. O'zim sosteniyalarim ham yaxshi, dam olу sosteniyalarim yaxshi. Belim og'radi edi, belimning og'rig'ini qo'ydi. Oyoqlarim yaxshi, Xudoga shukr. Hamma zatim yaxshi. Biroq ichganimga yil ko'p vaqt bo'lmadi. Jana 15-20 kun bo'ladir. Buning bir kurs lecheniasi 90 olib ichadi ekanman. Endi 90 ga deyib ichsam, Xudo xolasa bu vitiligo'larim ketadigan chiqar degan umiddaman. Hozir qanday? Hozir aslan qarayib boshlabdi shu 6 kunning ichida уже qarayib picharyapti. 6 kunda ta'sirini o'zim sezdim. Hozir ichganimga 15-20 kun bo'ladir. Yaxshiman, yana davom etacakman izin. Sizlarga da shunday shu darini ichib tavsiya qilaman. Nesi kuchli ekan. Rezultati. Bu darini menga tavsiya etgan sinfdoshim Dilbarning qizi, ati Sapura. Qizimiz yaxshi. Nesini rahmat tavsiya etganda quvonishdaman.